Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Qalaysizlar obunachilar, charchamayapsizlarmi? Xayrli kun hamma oilaga. Mana bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga Cobalt, Gentra, Nexa 3larning narx-navolarini birma-bir ko'rsatib boramiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun pastda turgan obuna bo'lish tugmasini bosib, har tech qazgan videolarimizga layklarni bosib qo'yinglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Biz video roligimizni boshladik. Ana qadrli obunachilar, 2022-yil ishlab chiqarilgan qora rangdagi Nexa 3 avtomobilimiz 2-chi pozitsiya. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskasi top-toza. Kraskalari top-toza, mana salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Yurganini bir qator ko'rsatib o'tdim. 7,5 ming yurgan. Yurgani 7,5 ming kilometr bo'lsa o'tgan. Video registratorlari bor, Lenovo magnitofonlari bor. Gazlari bor. Balon, 2-chi pozitsiya baloni bor. 2-chi pozitsiya Saka balonları bor. Oldini ochib qo'yamiz. 2020. Orqa salon holatlarini mana ko'rsatamiz. Mana. Ustalik temir gaz balonlari bor. Va pastga balon kulish, damkrat hammasi bor. Kraskalar top-toza deb aytib o'tishyapti mana. Motor holatlarini ko'ramiz. To'tala balonlari ham yaxshi holatda, yangi turibdi. Motor holatlari mana. Konsolalari bor, ABS-lari bor. Motor holatlari ham ko'rishingiz mumkin. Aka, bu narxini qancha so'rayapsizlar? 11200. 11200 ozmos kam bor, ha? Ko'rsinlar, yoqtiring. 11200 kam bor deb aytib o'tishyapti. Super avtoda murojaat qilsangiz, yanada yo'lda qilib beraylar. Shuni aytib turdim. Aka, telefon nomeringiz? 91 91li, aytavering. Bu 11 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana qadrli obunachilar, 2013 yil ishlab chiqarilgan 1-chi pozitsiyadagi Cobalt avtomobilimiz, mashkillovda yuzaki kraskalari bor, qolgan jihatlari toza, bemalol tekshirib olishaveradi deb aytib o'tishyapti. To'tala balon holatlari yangi ekan. Orqalarga tonirovkalar urilgan, salon holatlarini ko'rishingiz mumkin, salon holatlari ham yaxshi holatda. Yurganicha aka buni? 280 ming yurgan. 280 ming yurgan deb aytib o'tishyapti. Pultlari bor. Poliglari, jiholari qo'yib qo'yilgan. Motor holatlari. Orqasini ochib qo'yasiz aka. Hozir. Orqa salon holatlari. Orqa balon holatlari ham yaxshi holatda. Orqasini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Temir gaz balonlar. Bu nechta targa aka bu? 90 TL. 90 TL temir gaz balonlari bor deb aytib o'tishyapti. Mana zapaska, balon kulich, damkrat, mana choklari. Ko'rishingiz mumkin. Motor holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Motor holatlari mana. ABS-lari bor ekan aka. Yo'q, ABS yo'q. ABS yo'q. Konsener bor-a? Konsener ham yo'q. Bu birinchi. Konsener yo'q. Mana obunachilar, konsener yo'q, ABS ham yo'q. Akkumulyatorlari yangi holatda, mana motor holatlari ko'rishingiz mumkin, choklari. Motorlari zo'r, rasvoti yo'q. Xarajatlari yo'q aka. Motorlari zo'r. Mana. Necha foiz aka, kraskasi 102 mashinada bor. Foiz kiradi, kraskasi bitta qiladi. Mashina bitta joyda, qolgan joylari yaxshi deb aytib o'tishyapti. 2013 yil. Aka, buni xarajatlari yo'q aka, motor hodavoy boshqa joylarda. Minish kerak. Tayyor holatda. Tayyor holatda. Narxiga keladigan bo'lsak, qancha aka narx? Narxi sizning kanalingizdan chiqsa 8200 ozgina kelishdi. Super avtoda murojaat qilsangiz 8200 yanada yo'lda qilib qilib berishadi. Telefon nomeringiz aka? 94. Qaytaring. 300 53 55 ga aloqaga chiqaverasiz. Mana qadrli obunachilar, yil yangiroqdan so'raganlar uchun 2019 2-chi pozitsiyadagi Cobalt avtomobilimiz. To'tala balonlari yangi, yaxshi holatda. Masalan, holatlari yurgani 112 ming kilometr bosib o'tgan.
Halatları. Kocuk bu kadar. Arkasını açıp etsin ki. Arka taraftan görünüşleri. Babanın halatları yakışık halatlı. Temir gaz bağlıları var. Turunç bakaleyene ve tanını var ha. Kraskeler kana kaydı ake bunu? Kraskes top toza, benim olan tek şey orada. Turunç Pakeliğine gaz. Pakeliğine gaz. Koşumuz mukabesler var, kondisyonerler var. Çok kısımları. Akümülatörler yani delkor, orijinal akümülatörlerden koyuluyor. Haracatlar yok ha ki, Allah haklısı. Hekemi koz. Her hekeledik ama sen kaç soru yazsa? Bunlar 11.200, az günü geçti. 11.200, yolda kılıp bu beşede. Süper haftada müracaat kılıçsa o bineçile yana da yolda kılıp verirse. Telefon numarı zaki? 94'lü 300-53-55. Kim müracaat kılıyorsun? Bana kadirli o bineçiler ki 19. yıl işlemci kazılgan. Birinci pestedeki cint rahatlığımız. Balon halatları, tutulu balonları yakışık halatlı. Kraskeleri çakıyor bunu. Kraskesi bitti, işiyle petnosu vardı. Kraskesi bitti, işiyle petnosu vardı. 5-10 huyuz çıkardım ha ki? 5-10 huyuzdan çıkmadı. Pakeleyini tutarları var. 87 bin kilometr bosu ötken zavut su. Gaz duvatı ötüşü yatman sıfırlar halatları. Polik çukurlarını kilidirip çırarlar karap koyuyoruz. Arka halatları ya. Yaksı halat. Kavalarları. Üstelik demir gaz balonlar var. Bana zapaskı balon kuruş, zamkırat kıvası var. Motor halatları yan bir kadar kostu ödemez. Anakya halı. Kendisinleri yok. Habisi yok. Bunun çakları. Pakeleyene gaz balonları var. Natürel yan yakışık olattı. Motor hadi oylarda haricet yok mu hakim? Aha, kamçılık yok. Bekemi göz duvatı uçuşu yaptı. Narkı kaç soru yazsa ki? 11 bin daha yolda kılıp verildi hakim. Maşı işi girdiniz mi? Orkasta. Orkasta maşı. Maşı ile petno üstü bor duvatı uçuşu yaptı. Koyan cotları toza ki. Demir altı ekşitir ölçü öğren. Aha, 11.200 $11.200 Obuneçile süper haftada müracaat kısa ile yanında yurda kılıp verişelim. Telefon numarı zaki? 90.50 Ay doğru. 172 Aha 66.72 Kim müracaat kılıyor orası? Bana aziz obuneçiler 2022 yıl işlemci kızgın. Birinci pestedeki cilt rahatlarımız. Bu telefonları yakışık yani kuyulgen eken. Kraskeleri çakıyor bunu. Kraskes tozu. Kraskes tozu da benim olup tekşitir ölçü öğrenen. Mana. Polik çihol bo'lgan, chiroyli chiholni originaldan kiydirib qo'yilgan. Yurgani 5400 km bosib o'tgan. Savol xomanta folla, salon holatlarni ko'rishingiz mumkin, ideal holatda. Orqasini ochib qo'yamiz. Orqa balon holatlari. Propan bizim hareketlerim arka. Ne işleri ya bu propan balonu? 48'li propan balonları var. Motor halatlarını kursu ödemez. Ne kursuyumuz bu? Abi sonra kal. 1 euro. Pakeliğine. Pakeliğine mi? Propan nasılları var. Qora. Ko'rishingiz mumkin. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 13.5 deyapti. 13.5 ming. Yo'lda qilib qilib beriladi aka.
Super haftada murojaat qilsa, obunachilarga yana do'lda qilib berasiz, aka. Qay mashina saka bu? Bu Namangandagi shahar. Namangan qishlog'i, aka. Aha. Telefon nomeringiz, aka? 94. Ato'ri. 471. Aha. 3838. Ga murojaat qilaverasiz. Mana qadrli obunachilar, 2010-yil ishlab chiqarilgan 2-pensiyadagi Lacetti avtomobilimiz. Bolon holatini ko'rishingiz mumkin. To'rtala bolonlari yaxshi holatda, ya'ni bo'lgan. Salon holatlari. Polik chexol bo'lgan, chexollarni kiydirib qo'yilgan, yurgani. Qancha edi aka yurgani? Yurgani qancha chiqasizmi? 300 ming kilometr bo'lib o'tgan-a? 300 ming kilometr. Orqa taraf holatlari ham yaxshi bo'ladi. Traskalari chakami? Traskasi mana shu kapotning ustiga setilgan. Orqa kapotda petnos bor, oldi orqalari butun maki. Hamma yo'q. Oldi orqalari butun. Bemalol tekshirib olishaveradi aka. Bemalol tekshirib olishaveradi, deyman. Bemalol. Zapaskalar bor, damkrat, choq qismlari ko'rsatib mumkin, choq qismlari. Motor holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bu 8 zavodsku. Motorlari yangi qilinganmi aka? Motorlari yangi qilingan. Hadoy balon. Hadoy balonlari yaxshi. Xarajatlari yo'q aka, xudo xohlasa. Xarajatlari yo'q-a? Yo'q, umuman xarajat yo'q. Xarajatlar yo'q, bekami ko'rsatib o'tishyapti. Kraskalar orqa kapotdan qolgan joylar ham yo'q, toza aka. Bemalol tekshirib olish kerak. Toza bor hali, qolgan joyi toza. Aha. Narxicha aka buni? Narxi 7.5. 7.5 ming diastra yo'lda qilib qilib beriladi aka. Ha, o'zgira. Super avtoda murojaat qilsa, obunachilarga yana yo'lda qilib qilib berasiz, aka. Xohlasa telefon nomeringiz 88. Ato'ri. 259 11 11. Ga murojaat qilaverasiz. Mana qadrli obunachilar, 2017-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomobilimiz, balon holatlari yaxshi holatda, to'rtala balonlari. 4-chi pozitsiya Nexia 3. Mana ish yapishib keladi. Ko'rishingizda salon holatlari chiroyli, ammo ranchi qo'llarini kiydirib, chorlab qarab qo'ydi. Yurgan 274 ming kilometr bo'lib o'tgan, mana salon holatini ko'rishingiz mumkin. Aka kraskalarichi buni? 20% 15% bor. 20% 15% bor deb aytib o'tishyapti. Oldi orqalari butun axir aka? Ha, ha. Butun. Temir gaz balonlari bor. Pol qismlari. Eshitali aka, gaza 80 TL. 85 TL. 85 TL temir gaz balonlari bor. 250 yuradi. 250 km atrofida yuradi, zapravka qilgandan keyin yuradi, o'tishib. Bor holatlari. Tansionerlari bor. ABS-lari bor, akkumulyatorlari. Shunga choq qismi. Qo'lni shunqa. Qo'lni shunqa bo'lgan ekan. Eshiklari yo'q, hamma yo'q-a orqalarda. Yer plyon hali qilingan, so'ng siz eshikni o'ynali. Mijeshda o'nali qo'yilgan shu. Yaxshi o'nalidan. Gazi ham pomni. Narxicha aka, bu narxichi. Yaqin qilib aytamiz, 8300 olmoq. 8300 yo'lda qilib qilib beriladi aka. Motor hada o'ylarda xarajati yo'q-a, xudolas. Ko'rib tekshirib. Bemalol Shanga ustalariga olib berib, a. 8300 super avtoda murojaat qilsangiz, yana do'lda qilib qilib berasiz, aka. Skidka bor. Aha. Telefon nomeringiz, aka. 91li. Ato'ri. 178 220. Ga aloqaga chiqaverasizlar. Qadrli obunachilar, 3-chi pensiyadagi 2022-yil ishlab chiqarilgan 3-chi pensiyadagi qora rangdagi Gentra avtomobilimiz, mana ko'rishingiz mumkin, salon holatlari. Yurgani 13000 500 km bosib o'tgan, mana video registratorlari bor, luklari hammasi bor. Mashinamiz avtomat qarab turibdi. Polikchi xollari. Chap qo'yildi.
Ka bolan holatlari ham yaxshi holat. Ustalik temir gaz balonlari bor. Hozir men qancha yildan beri 5 yil. Zapaska balon, damkrat balon qilish xonasi bor. Aka kraskalari qanaqa edi bular? Kraska toza. Ishlar bor. Elegant plus. Aha, balonlari yaxshi. Video registratorlargacha bor. ABS konsiler, ABS hammasi bor. Kimlatlari ham yaxshi holatda. Ke kraskalar toza. Kraskalar toza memalot tekshirib olasizlar. Narxini qancha? Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 6000 qo'lda qilib beriladi. Variantlar tergan bor. Bankga kelsa bo'ladi-da. Hozir masalan yetmaydigan bo'lsa, chipchisini kelsa bo'ladi. 6000 yo'lda qilib beramiz deb aytib Super avtoda murojaat qilsa, obunachilarga endi yo'lda qilib berasiz aka. Telefon nomeringiz 90 555 Ge aloqaga chiqdi. Obunachilar 2015-yil ishlab chiqarilgan oq rangdagi Gentra avtomobilimiz. 3-chi pozitsiya avtomat qorobka. Tanrovkada bo'lgan salon holatini ko'rishingiz mumkin. Yurgani qancha edi buni? 212000. Chaushko mana tafon avtomat qorobka, mana video registratorlari ham bor ekan. 212000 yurgan deb aytuvchiyapti. Polikchi holini kirib chiroylab qarab qo'yilgan. Buklarni ham chidamda olaydi. Bo'ldi. Nechtalik gazi bu? Ustalik. Temir gaz balonlari bor. Zapaska balon kluchlari ham bor, ha? Bor, hamma narsa. Zapaska balon kluch, mana choq qismlari ko'rishingiz mumkin. Choq qismlari. Kraskasichi buni? Orqa kirilo bagajda bor, yuzaki. Orqa kirilo bagajda. Oldi orqalari butunmi, ha? Butun. Bir 5-10% chiqadimi yonida ko'proq? 10%. 10% chi kraskasi bor deb aytishyapti. Konsinerlari bor. Pakelene gazlari bor, abeslari bor. Kimlatorlari, mana motor holatlar. Motor hada o'ylarda xarajatlar qanaqa buni? Yo'q, xarajatlar yo'q, ha? Xarajatlar yo'q. Xudo xohlasa bekam ko'rsa. Motor hada o'y karotkasi yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz buni? 10000 ga o'tib beramiz. 10000 yo'lda qilib qilib beriladi. Variant bor terganmi? Variant bor. Sad naqd ham. Qatnaq. Super avtoda murojaat qilsa, obunachilarga yana yo'lda qilib qilib berasiz-a ki? Xudo xohlasa qilib beramiz. Telefon nomeringiz 90 shunday. Aytaver. 418 0090. Ya murojaat qilaverasizlar. Mana qadrli obunachilar, daj yurmagan yangi klubni so'raganlar uchun salon holatda 2024-yil ishlab chiqarilgan mana salon holatini ko'rishingiz mumkin. Avtomat qorobka. Trebiga. Sotib 40 km salondan uyga kelgan. Xolos. Javob tushgan telefonlari. Orqa holatlari. Holatlari. Javob tushgan sakitskeri. Aka gaz o'rnaganmi, o'rnamagan? Yo'q, yo'q, salon. Gaz o'rnamagan. Onları ona es avesler kanser hamesi bor mana. Bu tarafta kurmuşlar. Aka narxini qancha so'rayapsizlar buni? Narxini aka. Narx 14000 da yo'lda qilib beramiz deb aytuvchiyapsiz. Super avtoda murojaat qilsalar yana yo'lda qilib berishadi. Telefon nomeringiz aka? 93lik. 958 20 ga murojaat qilaverasiz. Mana qadrli obunachilar, yangiroq Gentra so'raganlar uchun 2022-yil ishlab chiqarilgan kraskalar chaqimi? Kraskalar
Kraskeler toza o da olası. Kraskeler toza. Tenerofka gibi ruhsat normaları var mı? Tenerofka gibi ruhsat normaları var. Üçüncü peste. Üçüncü peste. Üçüncü peste. Mihanika. Avtomat. 99 bin kilometre bu su ötken. Avtomat korobka. Buklarim sana holat yaxshi holat. Malibu 0, Malibu 1. Bu rol Malibu zavodskoy magnitofon mana barlarni ham yaxshidan qo'yilgan shu. Rollarni ko'rsangiz-ku, shu Malibuning rollaridan qo'yilgan. Ko'likchi holdan tashab qo'yilgan. Tenrofga ruxsatnomalari bor. Tugamagan aka. Yo'q, 6 oy ruxsati bor. 6 oygacha. Bemalol yursangiz bo'lar. Orqa balon holatlari ham yaxshi holatda. Demirgaz. Üstelik demirgaz balonları bu. Maçok. Orka tarafları zapaske. Zapaske düşünmeyin. Optreste. Fareli. Optre fareli bana. Kurşunuz bu şey. Al gün elinden. Oldular ya optre mi? Amerikanski fareli. Original. Oldular Amerikanski. Original farelerden koyulgan. Motor holatlarini ko'rishingiz mumkin. Sener ABS hammasi bor. Pakelini gaz. Birinchi pakelini gazlari bor. 5000. Harajatlar chaqa motor hadavoy boshqa joylar. Hech qanaqa faqat olib haydash. Olib haydash kerak xolosda. Lekin ko'z. Lekin ko'z. Kraskalar toza, bemalol tekshirilishi o'radi. Yo'q. Narx chaqa? Narxi 15000. Kiriştirib beramiz. 15 ming yo'lida qilib qilib beriladi aka. Obunachilarga yanada yo'lida qilib qilib berasak. Variant bar tergan bormi yo faqat band. Variant bar tergan ham kelishsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Qay mashinasi aka bu? Andijonniki. Andijonniki dokumentda muammosi yo'q. Telefon nomeringiz aka? 94li. Aytoring. 505 5115. Ya aloqaga chiqaverasiz. Mana qadrli obunachilar, 2017 yil ishlab chiqarilgan birinchi pastadagi Gentra avtomobilimiz kraskalari qayta diz aka. Kraskalari mana shu yerda 10 sm bor. Qolgan jihatlar, qolgan jihatlar toza maki. Qolgan jihatlar toza. Mana apshipkalari salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. 122 ming km bo'lsa o'tgan. So magnitofonlari, salonlari. Mana shu chiqib turgan kichik bir gaz balonlari bor. Çok holatlari zapaska balon kuluş ankrat hamısı bu. Mana motor holatlari, kondisionerlar yok, adisyan yok. Harajatlari chi aka motor hadavoy boshqa? Ochib turarsizmi? Ha, motor hadavoylarda harajat yo'q. Tayyor, olingizcha bo'ldi. Ha. Kraskalari mana shu yerda bor. 10 sm qolgan jihatlar top-toza deb aytib o'tishyapti. Harajatlar yo'q, bekami ko'z, narxi chi aka? 10000 so'm so'raymiz. 10000 so'ralyapti. So'ralyapti. Obunachilarga yana yo'lda qilib qilib berasiz aka, super avtodan murojaat qilishsa. Uzoroq qilib. Variantlar tergan bu? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga? Telefon nomeringiz 93lik. Aytavering. 201 76 67. Kim murojaat qilaverasizlar?